Bir balaga kirib qoldim. Assalomu alaykum bolalar. Bugun bizlar nima qurganmiz bilasizlarmi? Bilmaysanlar. Bizlar poyezd yo'li qurganmiz, hozir ko'rsataman. Qaranglar. Ho. Ho. Va, vana! Qani fayz oldiga olg'a. Buramiz chiq. Oy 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 oy. Ana bolalar, endi fayz oldiga boraylik. Mana chiqib qolibdi-yu. Ana buzamiz. Keyin joyiga qo'yamiz. Bo'ldi. Foiz, foiz. Eshikni ochay. Ha, mana bo'ldi. Foiz, eshikni och. Och. Och eshikni. Och. Och eshikni. Och. Och. Och tezroq. O. Ha, ochib uray. Nimaga ochasan? Mana shu yerda. Nimaga tashqari chiqib ketyapti endi? Hozir polisini yig'ishtirib olay, yordamlash. Xo'p. Qanisan? Ha, mana ekansan. Nima qilasan? Eshigingni ochyapman, qara. Qara, eshigingni ochyapman. Ayta kartochkalar ham bor ekan. Ekib qo'yaman. O. Ko'ringmi urishimni? Qolmabdi-ku. Chiqaychi. Aytdi bitta kartochka qolib ketibdi. Jim tur, o'zim ekib olay. Xo'p. Bolalar like va obuna bosib qo'yinglar, iltimos. Qachon bo'lasan shu polizingni? Men ana qilib kelay, miyamga zo'r fikr qolib ketdi. Ana poyezdda chiqib ketyapti-ku, shunga ana qilaman. Loy olishim kerak uncha. U ham tashqari chiqib qoldi. Ketib qoldik. Ha, mayli. Loylar hozir mana shu yerdan loy olaman. Qani endi mana yerga qo'yamiz. Kelsa chiqib ketmaydi-da. Keyin aytgan qo'yib qo'yamiz bitta. Bu. Shunda chiqib ketmaydi. Qani. Ana u ona bo'ldi. Hech hali chiqmaydi. Buncha uyga kiraverasan. Uy bilan nima qilaverasanmi? Eshikni och. Eshikni och. Och. Och deyapman. Och. Hozir ochaman, esingdami? Sayohatga borishimiz kerak. Sayohat bilaman. Och. Och. Ha, нормально. Oy. Urma. Unda magazinimizga boramizmi? Ha, boramiz. Hamma joyda shu hamma narsalar ashdaku. Ovqating bormi? Yo'q, magazindan olaman. O'zim magazin ko'zi. Qani kerakchi? Oy. Qani? Oy. Nima? Oy. Ma, ma. Bola, men sendan zo'rman. Urma, bo'ldi, seni gitara qilib tashlayman. Bo'q deyapsan. Bo'q deyapsan. Bu. Narsa, men qarmoq baliq tutib kelaman. Bo'pti. Bo'pti. To'xta, menga kamon kerak-ku, kamon. Kamon kerak. Kechqurun ana qilamiz. Nima edi? Esimga kelmay qoldi. Chodir quramiz. Keyin kechqurunlar baliqlar va kamon menda ikkita ekan, hozir tashlayman. Tezroq tasha. Hozir senga zo'r narsa ko'rsataman. Hozir qarab tur. Kir, kir, kir. Kamon bitta bor ekan. Qani? Qani? Kamon tasha. Ay. Kamon tasha. Tasha. Hozir tashlayman, jim turgin. Sandiqqa solib qo'yganimizdanmi? Sandiqdami o'zi? Bitta olishim kerak. Yeb olaman. Kamon, mana ekan. O'qi qani? O'qi sandiqda. O'qi sandiqda. Ortga qaytib ketardilar. Voy. Cho'chqa qaranglar. Hey. Qani, qani. Ana bor ekan. Tezroq tepaga chiqaman. Bu tez-tez yugur, hozir men ketib qolaman. Hozir boryapman. Qanisan o'zi? Qanisa oy. Ha, bo'ldi, ko'rdim. Qara, senga zo'r narsa qilsam, xayr. Mendan zo'r yo'q, e. Bo'pti, uyimga ketdi. Qara. Xayr. Hozir komanda otib o'ldiraman, qaranglar, qaranglar. Qaranglar. Ey! Hozir qaranglar. Ey! Qani tepaga yana ketdik. Hozir, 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 hozir. Voy, Olg'a. orqamdan skelet otyapti. Skelet otyapti. Yordamga kel. To'xtab. Poyezdim yurib ketib qoldi-ku. Kelur, poyezdda nima qilasan? Ha, bor. Qanasan, qanasan? Skeletni qoch, skeletni o'zim o'ldiraman. E. E. Ha, o'ldirib qo'ydim. Sen bot hali yuraversan. Bitta zombichilarni o'ldira olmaysan. Vaqt zombidan zo'r o'ldiraman. 1000 ta zombi bo'lsa ham hammasini bitta chertishda o'ldira olaman. Bot. Давай, keyingi videoda ikkovimiz birga bir PvP qilamiz. Kim yutsa, ana shu zo'r bo'ladi, yutqazgan ana shu bot bo'ladi, tan oladi. Bok deyapsan. Men sendan baribir zo'r chiqaman. Oh. Oho. Tezroq, tezroq, tezroq. Bu, Давай, tez, давай, tez. давай, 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 yur. Chodirni hamma narsasini olib olganman, ketish kerak bu. Hali Tezroq. kech tushyapti. Kechgacha bitirsak bo'ldi o'zi. Tezroq. Ba, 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 ba. Tezroq. Borib, ha, borib adashib ketdim. Ey. Boryapsanmi demoqchimiz. Bu ki, u ostini buyur. Puf, kallangga. Seni otib o'ldiraman mana shu bilan, kamon bilan. Давай. Tegdimi? Tegmabdi-ku. Ya, Juda ham tepaga chiqib ketding, to'xta. O, dahshat edi. Bu menga otganing uchun, tushundingmi? Jonim kam, jonim kam. Men ham tezda. Yur, undan ko'ra chodirni quraylik. U netdan quramiz. Cho'lni yonida ham suv bor ekan. Daraxtlar, o'rmon, o'rmonni yonida quramiz. Ham yaxshiroq joy Deb quramiz-da. deb o'ylayman. Cho'lda qurgan yaxshi. Artmak, senga savolda parkur video yaxshimi yoki PvPmi? Parkur. Bo'lmasam keyingi videoda parkur o'ynaymiz. Bolalar, mana chodirimiz, ana sal pavza qilib turgandi mana. Men ham senga savol beraman. Qara, jarangli undovchi jarangsiz jufti bilan shaklda so'z yasovchi sinonim so'ziga sinonim vazifasida kelgan so'z to'ldiradigan gap ishtirok etgan qator top. Qani, qayerdan? Topa olmaysan hikoyatni, O'zing savolingni tushundingmi? Ha? Faiz bot degani. Qarmoq yo'q-ku menga. Baliq Hozir tutishga qarmoq qarmoq tashay. tashiyman. Menda ikkita ekan bu jimtor. Shuncha qimirlaverar ekansan deb. Aytdi, kamon bor ekan. Kamoning boru. Ha, kamon ekan, bitta ko'ray. O'lgan, o'lgan, o'lgan. Faiz o'laman deyapti. Uyga kirma. Kirmayapman. Ikkita jun oldim. U boya мусор edi. Bog' deyapsan. Bog' deyapsan. Bu baliq tutaylik. Baliq o'zi Ne, sen baliq tutolmaysan. Hali bitta mingcha baliq ham tutsang. Qani bir baliq tutaychi. Baliq ilashmaydi. O craftsmanlarda lekin baliq 1 soniyada ilashardi. Hozir 2 soniyada ham emas, 10 daqiqada ham emas, 10 yilda ham da ham mana bo'lmayapti, ilashmayapti. Qachon ilasharkan? Sen bu Tepalarga. sen bot bo'lgandan keyin shuda. Bog' deyapsan. Qansan o'zi? Hozir ursam koinotga uchib ketasan o'zi koinotga chiqa olsang. Sen koinotda teshik o'tkazib qolasan a urgandan keyin. Vo, joningni yedingmi? Bot. Hozir ursam o'ylasan shunga indamay Po'q turibsan. tepsam o'lmayman. Bot. Hech balo qilolmaysan menga, bitta uraman. Ko'rdingmi sen, men seni uzoqdan tortib kelyapman. Men ham tortdim mana, ko'rdingmi, yonim kelib qolding. Bolalar, vaqt tugaydi bo'lib qolibdi. Unda bolalar, xayr, salomat bo'lmanglar. Men sizlardan zo'rman, Faysam bot. Men hammangdan zo'rman. Like bo'lib qo'yinglar. Like, obuna bo'lib qo'yinglar. Shu o'q tugma bosish qiyinmi hacker aytgandek. To'xta, seni suvga tushib ketdim. Agar keyingi videoni kutmoqda bo'lsanglar, shu videoga 5 ta like yig'ib beringlar. Faiz aytgandek 5 ta like qilib bersanglar, parkour video olamiz. Kim bir yutganga ashga priz bor. Videosi yaqinda chiqadi. Bo'lmasa, let's go.